Assalomu alaykum barcha barchaga. Sizlar bilan doimgidek Muhammadjon. Do'stlar, bugun biz siz bilan ko'pchilikda uchraydigan va ko'pchilikni ozgina qiynaydigan bitta muammocha to'g'risida gaplashamiz. Do'stlar, oldingi videolarimdan birida men sizga mana bu ilovani tanishtirgan edim. Bu ilovani o'rnatib, nomeringizni oxirini tersiz, ya'ni oldingi tergan o'xshash nomerlarni keltirib chiqarib berardi. Redmi telefonlarini Zavodskoy programmasida yangi chiqayotganlarini, misol uchun Redmi 8 dan buyog'ida adashmasam, mana shu funksiya yo'q edi, ya'ni telefon nomerini oxirini tersiz, sizga raqamlarni tez chiqarib bermaydi. Buni qidirib topishingiz kerak bo'ladi. Endi do'stlar, yangi telefon olsangiz, yangi Redmi olsangiz, bundan xotirlanishni kerak yo'q. Shunchaki siz Play Marketdan mana bu trubkani yangilab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Biz ushbu amalni hozir siz bilan birgalikda qilamiz. Avval tekshirib olamiz. Prilojeniyaga kiramiz. Bundan chaynaga o'tkazamiz. Mana do'stlar, biz telefonimizni asosiy trubkasiga kirdik, ya'ni o'zini zavodskoy trubkasiga kirdik. Bu yerdan biz terib ko'ramiz. Misol uchun 1333 qilaylik. Mana hozir narigi trubkada kirib 1333 terganimizda nomer chiqaryapti. Oxirini tersak chiqarib beryapti. Bu o'zinikida radnoyida chiqmayapti. Endi do'stlar, Play Marketga kiramiz. Bu yerdan telefon deb yozamiz. Mana biz birinchisida o'zimizni trubkamizni zavodskoyini topib beradi va buni obnovit qilamiz. Ya'ni yangilaymiz beta versiyaga. Mana prilojeniyani yangilab bo'ldi, endi uni ochamiz. Ya'ni 1333 terib ko'ramiz. Mana bizni telefonimiz telefon nomerlarini oxirini tersak chiqarib beryapti, ya'ni o'zini radnoyi. Do'stlar, endi mana bu prilojeniyani tortib o'rnatish shart emas. Endi siz agar telefon bo'lsangiz, ya'ni Redmi telefonni oladigan bo'lsangiz, trubkani shunchaki Play Marketdan kirib yangilab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Do'stlar, video kimga yordam bergan bo'lsa, videoga like bosib, kommentariyada fikr mulohazalaringizni bildirib qo'yishingizni so'rayman. Yangi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Albatta, bizning kanalda qoling.